خنده سره خورمله انا شو محله کودی من محله گه مشتال دی محله گه من قرنگلر گازم کرده گازم ترقشی ابتب شوی گید لگیم رحمت ملا دیست یو قنه وقتی که کلی ابتا وقتی که کلی ابتم گز شاپر دیم وقت پایین شاپر قنه بولی ابتا شلی یخشمه گاز وقتی که اب کلی ابتلر اب که بریزلر من روز کلار اتار باش قاسی بار منگه قرنگ او اشنا انسانلر اتار بار باش قاسی بار وقتی که یت قزنگزلر ملادیز لیکن ملادیز قرنگ سلر دو اشتودان چخ پالدم انا تاتر گزال محلاسی که گستر قلی اپسی ده گستیلارمز که گنه کن بر اکی آقا شلار بر صحبات که تارتامز ده qanday bo'lyaptiz gazlar tarqatilishlar masalasi aytingchi birinchi o'ringa sizlarga rahmat sizlarga hozir men ko'rdim xalq vakillarini sizlar odamlar eson qilib yurgan ekansiz shunday shunday birinchi o'ringa sizlarga rahmat shu biza qo'limizdan kelayotgan shu gaz bilan ta'minlash suyultirilgan gaz bilan aholini o'zini vaqtiga 32-33 kunga aholiga gaz yetkazib berib turibmiz beryapsizlar ishxonamiz qancha gaz bo'lsa shuni xalqqa biza tarqatish biza vazifamiz shuni tarqatib yuramiz lekin sizlarga ham katta rahmat yana qaytarib aytaman hozir bizlar mana shu tolga kelib qoldik haqiqatda ehson qilib yurgan ekansiz tatargizor mahallasiga endi hamma qo'lidan kelgancha mana ro'za oylariga qo'lidan kelgancha bir biriga yordamda endi boshqa nima deymiz jo'natishyaptida oz bo'lsa ham shu otabek hozir otabek assalomu alaykum assalomu alaykum yaxshimiz zo'rmiz zo'rmisizlar mana mahallalaringga gazchilar kelgan ekan shu bilan ikki og'iz suhbat qilayotgandikda yashang yashang shuning uchun buyoq mana xorijga yurgan yigitlarimizga biz videolar ko'rayotgan qilayotgan ehsonlarimizni kishilarni kanallarimizni har doim ko'rib yuramiz o'sha vaqtda kishilar kanalini обязательно ko'radi shu yigitlarga ham rahmat mana yurtlarimizda shularga ham rahmat shunday hammasi sog' omon bo'lsin shunday bo'lsin sog' omon bo'lsin ishlarini yaxshigina bajarib yursin xalqimizga foydasi tegsin hammani nima bo'lsa xalqimizga mana shu nima deydi boyagi bir qaydan kelib qoldi bir kasal kelib qoldi o'sha kasallardan ilohim xudojonni o'zi saqlasin bizlarni hammamizni sizlar mamnunmisizlar gazchilardan gap bo'lishi emas vaqtiga sizlarga ham katta rahmat vaqtiga kelayotgan bo'lsa muammosi bo'lmasa kattakon rahmat aka yo'q ekansiz baloningizni hay ancha kidirib qo'ydim yigit olib ketdi hozir rahmat rahmat sog' bo'linglar mana bitta balon topshirdim podожди mana shu mahallani bir yigitlaridan ham bir kishi bir sal yigitlar sog' bo'linglar omadlaringni bessin hammalaringni topganlaring to'ylarga yaxshi kunlarga kelsin yakki og'iz bor gaz beminnat gaz beminnat suv beminnat daira to'la suv faqat loyqa tiniydi hali yaxshi bo'lar sizlar sog' bo'lsanglar daira ham tiniydi hammangga sog'lik salomatlik shunday shunday shopir buva qanday bo'lyapti o'zi shopir a bunga mashinaga yetkazib beramiz aholiga ha yetkazyapsiz texnikangiz zo'r yaxshi ha buzilmaydi buzilsa ham idora yordam beradi idora olib beradi mashinalarni olib berishyaptimi molodes yaxshi har 32 kunda kelyapmiz 30 kun lekin man bilaman man ham ko'rib turibman yaxshi vaqtida tarqalyapti ha vaqtida tarqatyapmiz ko'p joylar aytadida gaz yo'q boshqa yo'q deydi bizlarni yakkaoqqa gaz o'z vaqtiga kelib turibdi manimcha mulla bova siz nima deysiz buyoqlarda ishini gazlarga problema yo'q ha gazlarga hech qanaqa muammo yo'q muammo yo'qmi vaqtiga o'z vaqtiga kelyapti qarangiz mana sizlarga ham rahmat hamisha omon bo'lingizlar mana kim rossiyaga yigit deb aytasiz